bir dollar-bloq mavzuni so'rabdilar bir birodarimiz. Qodir Qurbanov degan birodarimiz yozyaptilar. Assalomu alaykum. Hafizulloh Nosirovni jazoni ijro etish muassasasida video murojaati qo'yilyapti ekan. Iloji bo'lsa shu zapisni topib qo'yilsa, iltimos debdilar. Keyin yana bir gap. Bugun suhbatingizda zek so'zini ishlatdingiz. Mahkumlar bu so'zni haqorat deb biladi. Xato bo'ldi deysizmi? Kechirim so'raysizmi? Bu ixtiyoringiz. Men sizni Alloh uchun hurmat qilaman. Har xil gapdan, shubhali ishlardan Alloh azza va jalla asrasin debdilar. Savolning birinchi qismi Hizbut Tahrir jamoasining O'zbekistondagi amiri bo'lgan Hafizulloh Nosir degan birodarimizning Hizbut Tahrir jamoasining botil jamoa ekanligi, bu musulmon ummatiga faqat va faqat zarar yetkazganligini ilmiy ravishda, ongli suratda, o'zining hayotida tajriba asosida tatbiq qilib ko'rib, asosan bu fikriga yillar davomida kelganligini e'lon qilgan bir zaps tarqaldi. Asosan bu zapsni hozir haqiqatda bilishimcha ya'ni jazoni ijro etish muassasalarida qo'yishyapti ekan. Ko'pchilik ya'ni Hizbut Tahrir jamoasiga o'zini mansub deb bilgan, shu fikrda, shu tushunchada 10 yil, 20 yillab o'tirgan, 20 yoshida kirib ketib, hozir 19-20 yil, 40 yosh atrofida jazoni ijro etib, ya'ni qo'shtirnoq ichida chiqqan birodarlarimizga shu tushunchalar to'g'risida yangi bir ya'ni inqilob, o'zgarish bo'lganligi sifatida talqin qilinyapti. O'zi Hafizulloh Nosir kim? Hafizulloh Nosir bu inson ilm ya'ni ilmiy vazni bor oilaning bir fardi hisoblanadi. Bu Madinai Munavvarada Sayfulloh Nosir nomi bilan faoliyat yurityotgan, Alloh dunyo va oxiratda saodatini bersin, ahli ilm bir inson bor. Asli bular Kosondan hisoblanadi, ya'ni Namanganni Kosonidan bir paytlar o'sha revolyutsiya atroflarida bolsheviklarni bosqinida quvg'inga uchragan, tazyiqqa uchragan, dini uchun, e'tiqodi uchun quvg'inga uchrab, borib Surxondaryo tomonlarida joylashib qolishgan. Bu Nosirxon To'ra degan o'sha Namanganda To'ra deyilsa, Sayyidlar avlodi, Nabiy alayhissalotu vassalomning avlodlariga nisbat beriladigan oilaning vakili hisoblanadi. Hafizulloh Nosirni Andijonda Abduvali Qorakani qo'lida o'qiganligi to'g'risida ma'lumotlar bor. Ularning qobiliyati, iqtidori, bu oilaning ilmga bo'lgan xizmati, musulmonlarga bo'lgan ya'ni ixlosi tortishmaydigan mavzu. Bularni oila ma'nosida qadimdan o'sha dahriy tuzum doim xavotir qilgan bu oiladan. Nima uchun? Bu oilada o'sha dinning asliyatini o'rgangan ulamolar yetishib chiqqan. Nosirxon To'ra o'sha Turkiston ozodligi yo'lida katta qo'mondonlardan, katta ruhoniy liderlardan hisoblangan. O'z davrida millatining mustaqil bo'lishligini, din erkinligi, e'tiqod sofligi to'g'risida katta mujohidlardan hisoblangan. Shu oilaning vakili. Bu kishi Abduvali Qorakada o'qigan, iqtidori, ilmiy salohiyati, o'qigan kitoblarini bu hozirgi o'zini Hizbut Tahrir jamoasiga nisbat berayotgan odamlardan ancha yuqori odam. U odamning ilmiy salohiyatini gaplashib ko'rgan odam yoki ikki og'iz gapidan biladi. Ya'ni ilmli odam. Faqat dahriy tuzumning musulmonlarga qattiq tazyiqi oqibatida mustaqil bo'lish arafasida musulmonlar roddil fe'l degan psixologiya bilan, ya'ni dahriy tuzumga raddiya sifatida qo'llariga islomiy ma'lumot sifatida tushgan hamma kitobni o'qishavergan. Bunga sabab bo'lgan, turtki bo'lgan bahonalardan biri din ma'nosidagi kitoblarning qattiq taqiqlanishi.
bosmaxonalarda umuman bunday kitobni chop qilinmasligi. Uyingizdan kitob chiqsa, arabiy kitob chiqsa, mutlaq sovet tuzumi o'sha oilaga jinoyatchi, bosqinchi, bosmachi sifatida nazar qilishi, quloq qilishi, mol mulkini tortib olishi juda katta tazyiqlar oqibatida millatning ichida kitob muammosi bo'lgan. Men shaxsan o'sha mustaqillikning ilk davrlarida o'qib yurgan paytimizda bitta kitobni narxi, falon pul turardi. Endi dahriy tuzum davrida bitta Qur'onni, Abdulmalik Qur'oni, Qur'onning narxi bitta mashinaning narxiga to'g'ri kelardi. Bitta Jigulini puliga Qur'on olgan odamlar bor. Shunaqa noyob edi. Mana shu muhit, nimaga buni aytayapman? Bu muhit musulmon ilmiy doiradagi jamoalarni dahriy tuzumning yiqilish arafasida har qanday arabiy kitobga chanqoqligini bildiradi. Shunaqa davr edi. O'sha davrlarda tashqari muhitda yurgan, ya'ni o'zlarining siyosiy davlatlari bor bo'lishi bilan birga siyosiy fikrlarini yangi mustaqil bo'layotgan mamlakatlarga kiritish masalasida katta urinishlarning oqibatida Hizb-ut-Tahrir jamoasining ham kitoblari O'zbekistonga kirib kelgan. Va undagi fikriy harakatlar Hizb-ut-Tahrir jamoasiga yaxshi e'tibor qaratsangiz, kapitalizm bilan sotsializmga raddiyani ko'rasiz faqat. Sotsializm siyosiy ma'noda sotsialistik qarashlarga, iqtisodiy ma'noda kapitalistik qarashlarga raddiyalar asosida shakllangan siyosiy toifa. O'sha toifaning fikrlari dahriy tuzumga qarshi ishlatilishlikda qo'l kelgan. Va biz dahriy tuzumdan qutulib mustaqil bo'lganimizdan keyin ham bu fikrni endi demokratiyaga qarshi ishlatishimiz kerak degan bularning siyosiy liderlari mavzuni siyosiylashtirishgan. Oqibatda o'sha davrlarda masjidlarda, shaxsiy madrasalarda bu fikrlarni kengayishiga yo'l qo'yib berilgan. Hafizulloh bu Nosir birodarimiz o'sha paytlarda bu fikrni yorqin namoyondalaridan, ilmi bor, lekin fikr ma'nosida o'zining ustozlari bilan bemalol bahs qiladigan shunaqa darajada shakllangan. Akalari, boshqalari nasihat qilganligi to'g'risida xolis insonlardan o'sha davrlarda ham ya'ni xabarlarni eshitganmiz. Aytayapmanki, u kishi ularning oilasi juda ilmga qobiliyatli, chuqur ilmli. Yaqinda bularning akalari Azamxon to'ra vafot etdilar. Alloh rahmat qilsin. Bu kishining ham ilmiy salohiyatlari yuksak bo'lgan. Bularda badiiy janr deysizmi, mantiqmi, arabiy lug'at borasimi, Qur'onmi, tafsirmi, ilm borasida haqiqatda e'tiborli oila. Shu oiladan Hafizullohni xullas sal sodda til bilan gapirganda Hizb-ut-Tahrir jamoasining tashqi kuchlari fikriy ma'noda qopqonga tushirgan. Ilmiy salohiyatida fundament kuchli, lekin fikriy ma'noda ularning siyosiy qarashlarini shu Hafizulloh orqali O'zbekistonga yoyishga harakat qilishgan. Va buning oqibatini ko'rdik. Ularga nisbatan qo'llangan jazo choralari haddan ziyod bo'lib ketgan, ularga nisbatan to'g'ri ma'noda yo'nalish berilmagan, ularni ilmiy ma'noda o'tirib ahli ilmlar shularning fikriy tushunchalarini islomga naqadar ahamiyati borligini tushuntirishga imkoniyat berilmagan, bo'lmagan imkoniyat. O'zimizdagi ahli sunna ulamolarimizni ham bir qanchalari tazyiqqa uchragan ustozimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusufdek zotlar chetga chiqib ketishga majbur bo'lgan va mamlakat ulamosiz qolgan. Yoshlar o'sha ulamosiz qolgan mamlakatda Hizb-ut-Tahrir eng to'g'ri yo'l degan noto'g'ri tushuncha bilan qurbonlikka tayyorlangan va haqiqatda qurbon qilingan. Shu kunlarda hozir ba'zi yaxshi islohot ishlari bo'lyapti. O'sha shu masala bo'yicha ham inshaalloh yangi ya'ni asoslar o'rganilyapti va natijada shu Hafizulloh Nosir birodarimizni o'sha o'tirgan joylarida ilmiy va tajribaviy holatda Hizb-ut-Tahrir jamoasining
islom ummati uchun manfaatsiz ekanligi, bilaks zararli toifa ekanligiga ongli ravishda ilmiy asosda yetib kelganligi va buni o'zining ixtiyori bilan e'lon qilib bundan qaytish kerakligini aytganligi bor gap. Inshaalloh chiqsa kerak. Man ba'zi shu ya'ni domlaga aloqador joylardan iltimos qilyapman. Inshaalloh men buni olsam qo'yaman. Bu gapni men Hizb-ut Tahrir jamoasidan ongli va ilmiy izlanishlar natijasida qaytdim degandan keyin Hizb-ut Tahrirni ichida samimiy xolis bo'lganlari aksariyati ilmsiz odamlar. Va o'shalar mutaassiblik bilan men 15 yil umrimni sarflab qo'ydim bu fikrga. Nimaga endi qaytishim kerak? Hafizullohni men hurmat qilaman, lekin fikrga ergashmayman deganlarga yana roliki bor deyishdi. Man ko'rmadim. Qanday rolik? Yo'q, shariatda fikrga ergashilmaydi. Shariatning matnlari bor, aqida matnlari bor, ahli sunna val jamoaning ming yillar davomida yetib kelayotgan maslagi bor, manhaji bor. O'sha manhajga ergashiladi. Fikr o'zgarishi mumkin. Insonning siyosiy fikrlari din hisoblanmaydi. Hatto Abu Hanifa dek zot radhiyallohu anhu o'zlarining siyosiy fikrlarida ummatning ahli sunna val jamoaning fikrlarida yoqlanmaydigan taraflarga ega bo'lganlar. Ya'ni bu u kishining shaxsiy siyosiy fikrlari sifatida tarixda ma'lum. Abu Zahrani Abu Hanifa degan kitoblari bor. Abu Hanifa, Imom Molik, ya'ni mazhab ulamolari to'g'risida, ularning manoqiblari to'g'risida alohida kitoblari bor. Shunda siyosiy qarashlarini keltiradi. Abu Hanifa mavjud o'zlari yashayotgan tuzumda xalifani ahli baytdan bo'lishligi tarafdori bo'lganlar. Siyosiy qarashlari shu bo'lgan. Lekin o'sha siyosiy qarash bilan mavjud xalifani ya'ni taxtdan tushirib o'rniga ahli baytdan bo'lgan payg'ambar alayhissalotu vassalomning avlodlaridan bo'lgan kishini qo'yishlik uchun moliyaviy dastakchi bo'lgan. Uning tarafkashlariga bir qancha yordam berishga harakat qilganlar. Siyosiy qarashlari bo'lgan. Lekin matnlarda o'zlariga aqida ma'nosida ummatga amal qilish kerak bo'lgan aqida matnlarida bu mavjud xilofat, mavjud amirlarga, podshohlarga, ish boshilariga qarshi chiqishlikka qarshi matnlar yozganlar. Mana shuni keltirib ulamolar aytadiki, har bir zamonning ulamosini siyosiy qarashlari bo'ladi. Siyosiy qarashlar din hisoblanmaydi. Ulamolarning siyosiy qarashlariga ergashishlikka inson shaxsiy qarashlariga majbur emas. Ulamolar bizga matn bilan islomning asli Qur'on va hadisga asoslangan salaf ummatning tushunchasiga asoslangan matnlarini aytsa, ana o'shanda ergashamiz deyiladi. Inshaalloh bu taklifni albatta harakat qilamiz qo'yishlikka. Faqat bu joyda o'sha Hizb-ut Tahrir jamoasining hozir chetdan turib yana bu ummatga zarar yetkazish uchun harakat qilayotganlarini ummat bilib boryapti. Mana bu bizni quvontirish kerak. Haqiqatni eshitishlik katta yutuq bu. Gapni gapirsangiz, eshitmasdan o'zini o'zi berkitib olsa, u ular qiyin, ular muammo bo'ladi. Ularning ishida muammo bo'ladi. Lekin haqiqatni biz eshitadigan shu har qanday birodarimiz bilan bu mavzuda gaplashishlikka tayyormiz. Bu Hafizulloh birodarimizni ham bu ma'noda fikrlari bir qancha yillar mobaynida tarafini olib kelgan fikrlarimdan qaytdim deganlari ularning samimiy ekanligini ko'rsatadi. Inshaalloh vaqti kelganda yana bu mavzularga qaytamiz. Endi zik masalasini aytibdilar. Zik masalalari bu kalima istilohida biroz o'sha jino jazoni o'tash kolonnalarida o'tirgan mahbus birodarlarimizga nisbatan haqorat bor debdilar. Biz u gaplarni gapirganimizda haqorat iste'molini qo'llamayapmiz. Mahbus ham o'zi bir ma'noda haqorat ma'nosini topsa bo'ladi o'tdan ham, lekin biz uni haqorat ma'nosini ifoda qilmayapmiz. Agar haqorat deb o'ylangan, tushunilgan bo'lsa, u ma'no uchun albatta biz uzr so'raymiz. Biz hech qachon dini uchun, aqidasi, e'tiqodi uchun mazlum bo'lgan birodarlarimizni haqorat qilmaymiz. Ularga har doim bir tan, bir jon ekanligimizni e'lon qilib kelganmiz.
fikriy qarashlarda, aqida e'tiqod tushunchalarida ahli sunnaga muvofiq bo'lmagan fikrlariga har doim qarshi bo'lib kelganmiz. Buni hech qachon yashirmaymiz.